Isfara shahrini ko'ramiz deb qiziqadiganlar bormi? Tojikistonning oxirida Qirg'iziston bilan O'zbekiston bilan yaqin oxirgi точка si Isfarani центр iga qarab yetib kelay deb qoldik. Mana ko'rib turganlaringizdek, hozir Isfarani bozoriga boramiz. اسفره جان اسفره، به حسنش جاویدانه. اسفره جان اسفره، هر کوچه‌اش گلستان، مانند باغ و بستان. هر کوچه‌اش گلستان، مانند باغ و بستان. شهری عزیز و باستان، اسفره جان اسفره. شهری عزیز و باستان، اسفره جان اسفره. آن حسن دخترانش در هند و اروپا. Isfara xalqiga rahmat aytaman. Keldim, ko'rdim, qaranglar, mana shuncha mashina ketyapti, qaranglar, mana пробка. Biron dona signallar ovozi yo'q. Shunda keldim, круг da adashib qoldim, mani o'tkazib yuborib, keyin o'zi o'tdi. Ikkinchi ikki marta shunday bo'ldi. Kelinglar Isfaraga, обязательно aylaninglar. Isfara bu juda chiroyli shahar, mehmondo'st xalq. Biz isfaraliklarga rahmat aytamiz. Istaravshanga qaytamiz, kech bo'lyapti.